Barchaga assalomu alaykum, azizlar, sizlar bilan Kayzo. Minecraft lekin o'lishdan epic narsalar beradi. Xullas kalom, obunachim shunaqangi izoh yozibdi, mayli. Shu challenge qilib ko'ramiz. Albatta, siz ham o'z challenjlaringizni izohlarda yozing. Izohlardagi challengelarni qilishga maksimal darajada harakat qilaman. Sizlar bilan Kayzo, biz esa boshladik. Xo'p, azizlar, biz spawn. Vau! Nima bu? Ну, qaranglar chiroyliligini. Yomon emas. Biz spawn bo'ldik. Savanna boshlangan, ну, bunaqangi lokatsiya ko'rmagandim Minecraftda. Juda ham chiroyli. Xo'p, lava bor ekan mana bu yerda. Yomon emas. O'zimizni maqsadimiz o'lish, kelinglar. Просто так Kayzo lavadan nima deydi? Sakrab o'tmoqchi edi. Bilmasdan yiqilib ketdi. A, nima qilaman endi? Ey, ey, shoshmanglar, epic narsalarim. Ayo, endi berar ekan. Xo'p. Vau, yomon desam ham bo'ladi, chunki ketmonda shunaqangi зачар lar, tavba. Mayli, nima ham qilardik? Ikkinchi raund. O'ylaymanki, ikkinchisida normal narsa beradi. Uy. Kayzo ikkinchi marta bilmasdan yiqilib ketdi, bexosdan. Лопатка. Ну да, ketman berdi endi, лопатка sini ham qo'shib beryapti. Xo'p, ketmanim qani mani? Qayerga tashladim? Sherik bo'lib o'tiradi demak bunga. Qani, qani, qani. Oh, mana, mana, mana. Брат, mayli, chiqsi yo'q. Xo'p, mana shu daraxt tagiga hozircha tashlaymiz. Xullas kalom, yana bir marta tushdik. Bu safar o'ylaymanki, нормальный narsa, oyoq kiyim. Ah, qanaqasiga man bu bilan o'yinni o'tishim kerak. Ey, shoshmanglar. Maqsad aytganim yo'q-ku hali. Maqsadimiz o'yinni o'tish. Ana endi aytdim, bo'ldi, ana endi o'tmasam bo'lmaydi. Mayli, nima ham qilardik. Xo'p, iltimos, iltimos, normal narsalar. Незерит, кожаный narsalar. Ye, tavba. Кожаный narsalar beryapti, mayli. Kelinglarda, bitta кровать yasab olamiz. Mana shuni lavani ustiga qo'ymoqchiman. Yo'q, undan oldin хотя bir donagina топор, iltimos, топор beringlar. Hech bo'lmasa man сундук yasab olay narsalarim uchun. Oo, rahmat. Nimaga bu oltindan bilmadimu. Xo'p, yagona shu daraxt kesmaylik. Sani kesamiz, sani kesamiz. Bunda nechta taxta bor? Bir dona, конечно, bir dona. Xo'p, bunisida-chi? Bir топор sindirish normal ekan, lekin уже yarmidan ko'pi menimcha, a yo'q, yarim bo'lmagani, lekin baribir ham нормальный si ketdi. Shu daraxtga yaqinlatsam bo'ldi, menimcha sinadi. 1, 2, 3, 4. Yo'q, shuda zo'r ekan, vau. Xo'p, sindirdim. Xo'p, 25% joni bor. Yomon emas, yomon emas, yomon emas. E, bu daraxt emas, aldamanglar Kayzon. Nima qilsa bo'ladi bundan? Nima qilsa? Ha, tushunarli, tushunarli. Мусор ga tashlasa bo'lar ekan. Xo'p, shuncha daraxtim bor, bir стак bo'lib ketibdi. Crafting table bizga kerak va menga va menga va menga va menga jun kerak. Hozir topaman, mana shu yerda marab yurgandi, uni qaranglar. Bir marta sakrash o'xshadi. Oppa, ke. Bitta bor, yana ikki dona, ikki dona. Брат, братан im, братан im, братан im. Ha, ikkinchisini qayerdan topaman endi? Abbo. Nahotki qo'y bo'lmasa? Mayli, azizlar, kelinglar deb buni qo'yamiz. Menga сундук kerak, yana bitta сундук kerak. Nimaga ikkita сундук kerak Kayzoga, bilmadim. Lekin xo'p, qo'ydik, qo'ydik. Hammasini qo'yamiz hozircha. Obbo, nima bilandir man urib kelishim kerak. 4 ta ataka, 5 yarimta bo'lsa лопатка bilan uramiz. Xo'p, bir donagina, azizlar. Bir donagina menga qo'y kerak. Qo'y. Sigirlar yomon emas, sigir zo'r. O, topdim, topdim. Xo'p, ana endi ishimiz birozgina osonlashadi. Ke, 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 ke. 5 ta uraman. O'zi joni nechta buni? Bilmadim, bilmadim. Ko'p urib o'tirmaymiz, chunki bizga faqatgina кровать kerak xolos. Shunchaki spawn point qo'yib, ana endi sakrasak, menimcha osonroq bo'ladi. O'zim buni sindirdim-da. Xo'sh, ajoyib. Так, samanga ke va sanamaga ke. Чётки, чётки, чётки va yana bir marta чётки. Bo'ldi. Hammasi zo'r, hammasi zo'r. Bo'ldi, spawn pointimiz bor. Bularni qo'yamiz hammasini. Uy, ana endi ketdik. A, shuncha опыт im bor edi, mayli. Chiqsi yo'q. Xo'p, o'ylaymanki, bu safar нормальный roq narsa. Жемчуг, rahmat, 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 rahmat. Data pack unchalik ham zo'r emas ekan, lekin нормальный narsalar berib turar ekan vaqti-vaqti bilan. O'yinni o'ta olaman manimcha. Bekor aytdim shu gapni. Oltindan oyoq kiyim ham beradi, noinshof. Mani kanalim tarixidagi, вообще bu yangi kanal u. Umuman yangi kanal tarixidagi eng ko'p o'rgan challengeim mana shu bo'lsa kerak menimcha. Lavadan oldin spawn qilib zo'r ish qildi Minecraft. Просто ajoyib, gap yo'q. Vaqt o'zgaryapti menimcha. Har bir marta tirilgandan keyin vaqt o'zgaryapti. Yana bilmadim. Quyosh mana shu yerda, roppa rost mana shu yerda. Hozir ko'ramiz. Va spawn bo'lamiz. A, shader o'zgarayotgan ekan. Xo'p, nimaga oltindan baraka topkurlar? Nimaga oltindan? Olmosdan beringlar hech bo'lmasa. Mayli, rahmat. Mayli, незерит deyman, olmosdan beringlar dedim, olmosdan berdim. Xo'p. Bunaqada juda ham ko'p vaqtim ketsa kerak. Qanaqa qilibdir tezroq o'lish iloji bormi bu yerda? A, ketmon emas. Menimcha bo'ldi. Shu narsalar bilan Minecraft o'taman. Xo'p, ko'ramiz. Yana bir 5 marta o'lib ko'ramiz. O, rahmat. Hammasiga blinding bor. Hammasiga. Blinding emas, vanishing blinding. Och, och. Bu olom meniki faqat. Xo'p, ikkinchisi yana bitta шлем uchun. Rahmat. Aha, uchinchisi, ah, bunisi chuqurroq ekan. Mayli, hechqisi yo'q. Wow, azizlar. Adga boshqa umuman to'g'ri kelmaydi. Yaxshi, o'yin menga yoqyapti. Yana, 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 yana. Xo'p, drakonni ursa bo'ladigan nimadir beringlar. Топор. Ну, конечно, drakonni ursa bo'ladi bunda. Toshdan топор. Drakonni yaxshiroq ursa bo'ladigan nimadir beringlar. Yaxshiroq, нормальный jon beradigan, чёткий va ishton. Ну, конечно, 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 bu ursa bo'ladi. Mana senga, mana senga drakon. Mayli. Qo'yamiz, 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 qo'yamiz. Uy, ko'proq урон qanaqa qilib olsam bo'ladi? Balandlikdan sakrash kerak edi. Xo'p, balandlikka chiqib spawn point qo'ysam agar. Незерит. Azizlar, незерит bor ekan. Незерит bor ekan. Незерит bor ekan. Nimaga menga oltin, кольчуга, temir, hatto кожа ham berdi? Obsidian ham bor ekan. Wow. Lekin adga bormayman. Adga boradigan ahmoq yo'q, chunki menda 56 ta жемчуг bor. Ajoyib. Xo'p, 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 iltimos va rahmat, rahmat. Oltindan ishton. Xo'p, xo'p. Uy, ke. Yaxshi, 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 yaxshi. Qanday go'zal bu olam. Xo'p, shulker shell? Yo'q, rahmat, sen kerak emassan. Yo'q, shu yerda kel, seni o'zim bilan olib ketaman. Narigi dunyoga. Hamma olib ketdi. Xo'p, qilich, o, mana bilan looting 3 ekan. Ha, yo'q, looting bizga kerak emas, chunki menda shuncha жемчуг bor va shu yerda olganda juda ham ko'p жемчуг nimasi bor. Ender eye, ya'ni pishirilgani bor. Toshdan хотя бы незерит dan кирка mi nimadir olsam, броня ham вообще meni qoniqtirmayapti-da hozir. Kamon o'qi ham kerak, kamon o'zi ham kerak. Effectiveness 5lik, 5mi? Yo'q, effectiveness 4lik ketmon. Kaizo uchun maxsus cho'pdan yasalgan. Hop, qanaqangidir кирка, effectiveness, удача yo'q, tirik qol, tirik qol, menga keraksan. Menga keraksan. Hop, элитра berdi. Wow. Xo'p, элитра uchun bizga birozgina firework ham bersa zo'r bo'lardi, lekin o'zim ham olishim mumkin. Qilichimda looting bor, agar creeper topsam, просто ishimiz 5 emas 6. Ishimiz 5 emas 6 bo'ladi. Nasib bo'lsa, ketdik. Uy. Ajoyib. Xo'p, shakar qamich ko'rdim. Shakar qamich bor. Удача bilan afsuski shit. Zo'r narsa-yu, lekin afsus bizga kerak emas. Ikkinchi qo'limda kamida firework bo'ladi. Xo'p, bu safar toshboqani. Mayli, mayli. Blast protection bilan ekan, tursin. Tursin, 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 tursin. Afsuski, maqsadimiz o'yinni o'tish, suvga kirish emas. Shuning uchun menimcha kiymayman uni. Xo'p, yana bitta шлем berdi. Bunisini зачар lari normal ekan, ko'rishga ulgurmadim. Xo'p, Kaizo, savol. Necha marta o'lmoqchisiz? Hozircha biron marta ham o'lmoqchi emasman. O'yinda bo'lsa, normal narsa olguncha. Xo'p, ketdik. Опыт berdi. Опыт ni nima qilsam bo'ladi? Зачар yasasak bo'ladi. Obsidian bor. Agar olmos ham bersa va kitob ham bersa va hammasini qo'shib crafting table'ga bitta нормальный зачар bersa ham zo'r bo'lardi. Lekin mayli, oxirgisini o'zim qilaman. Problema emas. Yaxshi. Olmosdan ikkita bo'ldi. Men o'ylagandim, ishtoni yo'q deb. Mayli. Xo'p, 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 xo'p. Iltimos, menga olmos o'zini beringlar. Chuchvarani Kayzo, xom sanabsiz. Qani, qayerga ketdi bilmadim, u menimcha kirdi. Xo'p, кольчуга unbreaking bilan. Yo'q, rahmat. Элитра m bor, bu menga в общем kerak emas. Xo'p, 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 топор, effectiveness 3. Bu вообще tez sinadi, shuning umuman kerak emas. Menimcha bo'ldi. Menimcha Kayzo. Yo'q, bo'lmabdi, hali bo'lmabdi. O'yin o'zi ham aytyapti, yo'q, Kayzo hali bo'lmabdi. San uchun tayyorlab qo'ygan незерит narsalarim bor. Tur birozgina, birozgina sabr qil. Totem ham bor ekan. Xo'p, shuni to'ldirsak nima deysizlar, azizlar? Menimcha shuni to'ldirsak, qanaqangidir qoidalarga asoslangan bo'lamiz. O'yinimiz qanaqangidir qoidalarga asoslangan bo'ladi. Lekin Buning uchun uni tashlamaslik kerak deydi. Shunda честный bo'ladi. Xo'p, mayli. Biz yozilmagan qoidalarni hozir aytdik. Sundukum, ikkitalik sundukumni to'ldiraman va challenge o'taman. Nima berishidan qat'iy nazar, мусор ga tashlagan narsalarim endi hisob emas, endi boshladik chunki. Xo'p, endi qo'yishga majburman. Obbo, mayli. O'yinimiz biroz qiyinlashdi. No, osonlashdi ham, chunki adga borishga to'g'ri kelmaydi. Aha, helmet. Ha, kiydim men buni. Yech, yech. Mayli, hozircha tursin, keyin ikkalasini birdaniga qo'yaman. Так. Xo'p, va rahmat. Uy. Xo'p, xo'p, xo'p. Va ah, balo bir xil narsalar beryapti. Xo'p, o'ylaymanki, bu safar нормальный narsa beradi. Ha, zo'r narsa. Oltindan кирка. Mayli, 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 problema emas. Xo'p, mayli, bosh kiyim ham g'alati ekan. Xo'p, bu safar hammasini qo'yaman, uni ham qo'yish kerak. Ke, ke, ke. Mayli, olib kelamiz. O, yana bitta nezeritdan oyoq kiyim. Yomon emas. Xo'p, o'ylaymanki, sundugimiz to'lmaydi bular bilan. Yo'q, hali to'lmas ekan. Yaxshi. Yana 9, 2, 10 birta qoldi. Hechqisi yo'q, hechqisi yo'q. Hozir hammasi bo'ladi. Iltimos, firework. Hop, жемчуг ham bo'ladi. Yomon emas, yomon emas. От души rahmat. Lekin элитра turganda жемчуг bizga в общем kerak emas. Элитра ni край da ishlataman. Yana obsidian. Xo'p, ikkita bo'ldi. Yana bizga, shoshmanglar. Hozir obsidianlar slotni kamaytirishi mumkin. A, yo'q, yo'q. 41, 41. Afsuski, slotni kamaytirmaydi. Yo'q. Shoshmanglar, shoshmanglar. O'zim keltirgan мусор larim ham bor, ularni olib tashlayman. Da, daraxt keltirganman, daraxt barg keltirganman, qo'y go'shti keltirganman. Eh, he, juda ham ko'p narsa keltirgan ekanman. Yana sakraymiz, короче. Xo'p, menimcha butun challenge mana shu yerda o'tadi. Yo'q, yana bilmadim. Tiril, o, незерит топор. Oh, va nihoyat, va nihoyat nimadir normal narsa berish boshladi. Xo'p, ana endi сундук ka tiqmasam bo'lmaydi. Так, ishton. Кожаный yana ishton. Mayli, kelinglar. Xo'p, mana buni o'zim keltirdim, buni ham o'zim keltirdim, mosni ham o'zim keltirdim. Mana buni o'zim keltirdim. Короче, bizda hali joy bor. Ketdik. Ovqat, a, Kayzo, Kayzo, ovqat qo'ying. Insof bilan Kayzo. Oh, rahmat, rahmat. Yaxshi. Yana bir marta sakraymiz. Xo'p, bu safar esa bizga o незерит qilich. Vau, ajoyib, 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 ajoyib. Xo'p, bunisichi? Bunisi bunisi olmos. Wow, olmos bersin deganim. Xo'p, xo'p, azizlar, o'yin qoidalari o'zgardi. Xo'p, bor yo'g'i 4 5 ta slotim bor. 5 ta slotim bor, mayli, shuni olamiz. Xo'p, ajoyib, ajoyib. Ovqat keyin olamiz, keyin olamiz. Hozir emas, hozir emas. Xo'sh, yana samman, mayli. 5 ta slotim bor edi. 1 2. Uy, xo'p, uchinchisi. Hayajondaman birozgina. Yangi narsa beringlar, iltimos. To'rtinchisi, yana 2 dona qoldi. Shu va shundan keyingisi bo'ldi. Shundan keyin o'lish mumkin emas. O'lish mumkin emas, juda ham g'alati qoida bo'ldi. Va oxirgisi, azizlar, ko'ramiz qanchalik Kayzo omadli ekan va Kayzoga u yana bitta yo'lagin bizga bo'lishi kerak emas, shu tomonda ekan o'zi. Roppa-rost turgan ekan, mayli. Mayli. Xo'sh, endi hammasini qo'yamiz, endi hammasini qo'yamiz. Ana endi birozgina kallani ishlatib ish qilish kerak. Xo'p, kallani ishlatdim va kallam menga незерит qilich olib, qanisan? Ah, mana, mana, mana. Va kallam menga незерит qilich olib, looting yo'q-u, lootinglik qilich olib, ana u yerda yurgan mollarni urib ketyapti. Juda ham g'alati bosh bo'ladimi? Qani mollar? Op, братан larim, bolasi ham bor ekan. Кожа bermaysizlar mabodo sizlar? Opa, bu yerga, bu yerga. Yaxshi, yaxshi. Ikkita, ikkita biroz kam. Ikki, mayli. Mayli sen, okey. Брат, брат, keling, keling, keling. Menga kamon ham kerak как раз. Hop, hop, hop. Oppa, op. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Чётки, чётки. O, okey, okey, okey. Shoshmang, shoshmang, shoshmang. Shoshmang, hammasi чётки bo'ladi. Hop, hop. Menga ke, ke, ke. Xo'sh, azizlar, men kitob yasab, зачар qilmoqchi edim. Lekin nimani зачар qilaman? Hamma narsadan зачар bo'lgan. Ha, кирка ni keltirsam bo'lar ekan, afsuski. Mayli, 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 qaytamiz. Ovqat g'amlab oldim, ajoyib. Кожа birozgina bor, lekin кожа dan foydalanmayman, chunki narsalarim o'zi allaqachon зачар langan. Adashmasam, hamma narsa зачар bilan berilgan edi. Да. Да. Mayli, bo'lmasa biz challenge boshlasak ham bo'ladi. Oh, ти. Menga кирка kerak, удача effect. Oh, брат, брат, как раз siz menga keraksiz. Лопатка ham beringlar. Ey, qo'lda kovlamayman, o. Yumron qoziq emasman, o. Oppa, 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 oppa. Gravi, gravi yaxshi, lekin kerak emas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E, короче, manimcha yetadi. Op, op, oppa, oppa. Ke, ajoyib. Лопатка larni ham sindiramiz. Yaxshi, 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 yaxshi. Qanaqasiga лопатка larni sindiramiz? Kayzo, o'zizga keling. Uzr, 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 uzr. Yerlarni sindiramiz demoqchi edim. Так, olamiz, olamiz. E, işte bitta bilan chegaralanib qolmasdan, keyinlarda ko'proq yasab olamiz. Uchta. Нормальный. Нормальный, нормальный, нормальный. Bular menga nimaga kerak? Savol. Juda ham zo'r savol, juda ham zo'r savolga juda ham zo'r javob. Narsalarimni pishirish uchun kerak bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Keling, keling, keling. Shu daraxt как раз bizga kerak edi. Xo'p, azizlar, ana u yerda go'sht bor edi. Maniki, maniki, maniki. Men вообще-то maniki emas, qo'yniki-yu, lekin kerakli, mayli. Mayli, sizdan yaxshi ko'raman. Ha, shoshma, shoshma. Abbo. Ho, ajoyib. Xo'sh, narsalarimizni pishirib olishimiz kerak. Так, sizga 12 ta yetadimi? Yetadi sizgacha. Yetadi. Go'sht yo'qmi boshqa? Obbo. Xo'p, ana endi bir komplekt yasab olish kerak. Bunda menga aniq kerak, problema emas. Xo'p, elytrani olaman, kiyaman hozir o'zida. Xo'sh, bulardan qaysi biri yaxshiroq? Unbreaking, Protection, Deep Strider, Mending, Fire Protection, Unbreaking. Ikkalasi ham bir narsaga o'xshayapti, lekin pachinka meni qiziqtiryapti. Keyinlarda protection o'zini olib kiyamiz. Xo'p, bu жемчуг menga kerak, bu жемчуг sherigi ham menga kerak. Judayam, judayam, judayam kerakli narsalardan biri. Xo'sh, ana endi menga ishton kerak. Допустим. Xo'p, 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 hammasini bir joyga yig'sak, agar самый zo'rini kiyib olamiz. O'zi kam ekan, кожа ni hisobga olmasak agar Unbreaking, Protection bilan Mending 4 ta armor beradi. Fire Protection, bunisi Fire Protection, Curse of Vanishing, Fire Protection, Unbreaking 3 san. Manimcha нормальный san. Buni запас ga olib qo'yamiz, buni kiyamiz. Xo'p, endi bosh kiyim kerak. Bizga bosh kiyimlarni bir joyga yig'sak agar san va san. Manimcha bo'ldi. Mana bu ham ekan yana. Xo'p, bosh kiyim bunisi ham. Yo'q, вообще-то shunisi zo'r ekan. Xo'p, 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 respiration mana shu zo'r ekan. Olmosliklarni birinchi ko'rish kerak. Manimcha bo'ladi. Manimcha bo'ladi mana shu. Bo'ldi. Boshqa tanlamayman. Четкий. Bitta запас ga olib qo'yamiz. Mana shuni зачар lari ko'p ekan. Yo'q, mana buniki normal ekan. Bo'ldi. Запас ga bor. Chest plate bizga kerak emas, chunki ham bergan chest platelari кожаный. Опыт ni olaman, опыт menga kerak. Obsidianni ham olamiz, blok sifatida balkim ishlatarmiz. Xo'p. Go'sht bor ekan u, taxtaki, taxtaki, taxtaki. Uchinchisi ishsiz turibdi. Mana shunga qo'yamiz. A, mana, keyin olamiz qolganini. Xo'p, ana endi оружия lardan. Оружия lardan bizda nimalar bor? Mana bu bizga kerak. Gravi ham, gravi flint kerak edi, afsuski. Mayli, keyin kamon yasab olaman, короче. Да. Xo'p, оружия lardan топор mending effektivimiz. Топор menimcha eng zo'ri, bundan zo'ri yo'q. Qilich 8 ta урон, 8,5 ta урон. Yana qilich bormi? Qilich, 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 qilich. Yo'q, afsuski yo'q ekan, 2 dona qilich beribdi. Эффективность lik топор, buni o'zida эффективность 4. Так что топор bor. Кирка ham, кирка deyman, лопатка ham zo'r. Кирка ga keladigan bo'lsak, xo'p, hammasi toshdan. Nima qilsak bo'ladi? O, bor ekan u, bor ekansan u. Buni запас ga olib qo'yamiz. Juda ham qadrli bo'lib qoldi men uchun. Bo'ldi, azizlar, menimcha bu sunduqni mana shu yerga mana shuni olib ketaman. Olib ketmasam bo'lmaydi. Hop, bo'ldi. Qolganini qo'yib ketsak bo'ladi. Boshqa men bu yerda foydali narsa ko'rmayapman. Manimchada shu yerda tashlab ketamiz. Kimdir topsa agar olsin hammasini. Так, sen menga keraksan, sen menga keraksan, sen menga keraksan. Va albatta bularni o'zini ham sindirib ketamiz. Ke, ke, ke. Xo'p, buni ham sindiramiz. Четкий. Четкий, четкий, четкий bu ham kerak. Bo'ldi. Azizlar, ana endi край ga qarab yo'l olsak bo'ladi, lekin undan oldin menga birozgina firework kerak. Ke, ke. Ke, ke, ke. Ke, ke, ke. Xo'p, mayli, hozircha tursin. Xo'sh, manga porox kerak. O, как раз kech tushyapti. Creeperlar spam bo'ladi. Judayam, judayam, judayam ajoyib va zo'r. Mayli, kray tomonga qarab ketaveramiz hozircha, chunki birdaniga ikkita quyonni uramiz bitta o'q bilan. Да, zo'r. Ey, sakrama, sakrama, o'lasan, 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 o'lasan. Yaxshi. Yaxshi, savanna. Savanna biroz yaxshi emas u, lekin bo'ladi. Mana chidasa bo'ladi. Uy, ketdik. Ketdik. Suvga tushmasa bo'ldi. Hozir ortida savanna deb umid qilaman. Juda uzoq ketdi. U нормальный suvga tushdi-yu, lekin zo'r, zo'r bo'ladi. Как раз savanna nimasini yaxshi ko'raman? Ba'zi joylarda shunaqangi suvlar bor. Suv bilan esa shakar qamich judayam, judayam, judayam qalin o'rtoq. 5 ta o'sganmi? Vau. Xo'p, olamiz, olamiz, olamiz. Desert piramidasini topsam вообще zo'r bo'lardi. Ana u yerda bor ekan. Ki, ah, yetib bormaydi-yu. Mayli, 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 mayli. 1 2 3. Oho ho ho ho. Ke, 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 ke. Xo'p, mana buni menga olishim kerak. Menga iltimos flint bering. O, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ammo lekin menga ko'p kerakda. Xo'p, adashmasam, yo'q, adashibman. Uzr, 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 uzr. Opa, ko'rdim, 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 ko'rdim. Xo'p, uxlab bo'lmaydi, chunki menga creeper kerak, iloji boricha ko'proq. Looting bilan uramiz nasib bo'lsa. Tek, tek. Lekin yo'qolg'i ham kerak. Nimanidir ko'rishim kerak men bu yerda. Mayli, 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 mayli. Hozir ko'rasiz, Kayzon. Mana shuni olamiz, olamiz. Cho'chqa ekan. Hop, va так, qo'y. Qo'yamiz, qo'yamiz. Bo'ldi. Bizda hozir hammasi tayyor bo'ladi. Juda ajoyib cho'pimiz bor. Chik. Et toba bo'ldi, ye. Xo'p, уголь imiz bor. Yaxshi, olamiz, qo'yamiz, olamiz, qo'yamiz va tayyor. Tayyor, mayli. Yana bitta ikkita yasab olamiz. Xo'p, xo'p. Moblar qani? U cho'l boshlanayotgan o'xshaydi, lekin cho'l emas. Menga creeperlar kerak, iloji boricha ko'proq. Va iloji boricha creeperroq. Tek, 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 tek olamiz, qo'yamiz. Kim mani italayapti? Sanmi? Jim tur, jim tur. Ana u yerda bitta qolib ketgan ekan. Shakar qamichimiz 32 ta, yarimsa yomon emas, yomon emas. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Брат, siz menga в общем, siz ham kerak emas. Siz qayerdan paydo bo'ldingizsan? Tavba. Qaranglar. Xo'p, mana buni olamiz. Appa, кирка, joyingda tur, joyingda tur. Oh, брат, siz menga keraksiz. Menga dastxat kerak edi. San emas, san emas, san emas, san emas, san emas. Yashida kamonni beradi zo'ru, lekin singan kamon kimga kerak? Hop, hop, hop. Uy, o't. Yaxshi. Мужик, мужик, мужик. Ajoyib, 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 ajoyib. Oh, qishloqcha. Nimaga creeper yo'q? Judayam g'alati Kayzon frazalardan biri bo'ldi. Nimaga creeper yo'q? Uy, ketdik, ketdik, ketdik. Yetolmaysan, kal kal hamma, короче. Так, non bor ekan juda ko'p. O, братан im, akam, siz menga keraksiz. Siz menga keraksiz. Yo'q, yorilma, yorilma, yorilma. Va nechta, nechta, nechta? Ikkita. Hozir shundoq ham ikkita berardi. Men looting 3 bilan uryapman. Baraka topib ko'rsar, insof qil. Qog'oz yo'q, tavba. Qog'oz kerak bizga. Mayli, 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 nima ham qilardik? Hozir uylarga kirib birma-bir titib chiqamiz hammasini. O'yin o'tish kerak. Hammasi серьезно. O'yin o'tishim kerak. U qaranglar, bitta uyda 3 ta odam yetti, uyalmaydi ham. Ungalar ham yaxshi emas. Xo'p, tepaga chiqamizmi, pastga tushamizmi? Farqi yo'q. Bizga creeper kerak asosiysi. Xo'p, xo'p, xo'p va вообще-то порох im bor. Uchib yursam ham bo'ladi birozgina. Oh, братан, topdim. Keling, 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 keling. Ay, oy, oy, yorilma. Mayli, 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 hechqisi yo'q. Tik. Oppa. Va uchinchisida Kayzoni 3 ta zarbada, o, yaxshi, bunisi 5 ta berdi. Azizlar, 5 ta berdi. Ohoho. Sam ana sherigingiz ishlab 5 ta. Ah, yo'q, yo'q, yo'q. Azizlar, shokdaman. Qanaqasiga? Ishton. Rahmat от души ishton uchun. Narsalarim. Yo'q, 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 yo'q. Men challenge yutqazdim. Mayli, Urqan nima berasan? Ke, ke, ke. Дух ing yetadimi? Ur. Ot. Mana shu yerimga ot. Ot. Otmas eshak. Mayli. Ну. Ну. Bum. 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 Yomon emas. Va menga, xo'p, azizlar, yo'q, challenge davom ettirishdan foyda ko'rmayapman, chunki men yutqazib bo'ldim. Erkak bo'lish kerak biroz bo'lsa ham. Afsuski, men bu challenge o'tolmadim. O'lish epic narsalar beradigan challenge'da ne to'g'ri trident. Trident borligini ham bilmasdim. Kelasanmi? Kelasanmi? Oh, o'zimni sotdiq tridentim ke. Masalan, mana. Faqat ortimdan o'limga kelmasang bo'ldi. Yo'q, kelma, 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 kelma. Ah, keldi baribir ham. Ke, ke. Ah, o'xshamadi. Mayli. Mayli. Xo'p, azizlar, qanaqangidir qoidalar yozdim. Qoidalarga mana bu qaytib kelgandi. Qanaqangidir qoidalar yozdim. Qoidalarni e'lon qildim. Ularga amal qilish kerak. Bir stack, ya'ni bir to'liq. Nahotki shunchalik meni yaxshi ko'rsang, olovga orqamdan sakrashga tayyor bo'lsang. Bir sunduq narsa olgandan keyin bo'ldi. Boshqa o'lish mumkin emasdi va sherik yetaladi menimcha. Да, va men challenge mag'lub bo'ldim. Hayotda, azizlar, erkak bo'lish kerak. Erkak bo'lish kerak. Yutqazdimmi? Yutqazdim. Tamom. Boshqa variantlar yo'q. Mard bo'lgin, mardlarga kuladi tole. Yiqilsang, bu zamon tepib ketadur. Yiqilsang, zombilar tepib ketadi. Creeperlar tepib ketadi. Skeletlar tepib ketadi. Mayli, mana shunaqangi, uni qaranglar endi bergan narsasini. Mayli, mana shunaqangi g'amgin notada o'yinimizni tugatamiz. Afsuski, challenge o'tolmadim. Obunachimdan uzr so'ragan bo'lardim. Barchaga tomosha uchun от души rahmat. Shuncha Kayzon o'limini ko'rdingizlar, oxirida ham Kayzon o'limini ko'rdingizlar. Simbolni qaranglar, ajoyib. Короче, barchaga xayr, azizlar. Sizlar bilan Kayzo bo'ldi.